bir bir suhbatlashamiz. Yo, menga tavsiyaga bergan birinchi kuratorim. Tavsiya qilganini eshitib turibman. Faqat devor yozib qo'yish uchun. O'zingiz uchun ishlaydi. Yana bir narsani ta'kidlab o'tib ketish kerak. Bu lotereya, ya'ni qumor. To'xta, to'xta. Nima lotereya? Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Demak, bizda yana bir yangilik. Abituriyent bilan bir piyola choy ustida suhbat ko'rsatuvimizni yo'lga qo'ydik azizlar. Bu ko'rsatuvimizda abituriyent 2.0 loyihasida o'qiyotgan barcha abituriyentlar bilan birma-bir suhbatlashamiz. Ularning dunyo qarashlari qanaqa, bizga bu loyihaga kelgunga qadar qanaqa fikrlagan, bu loyihada qatnashish jarayonida qanaqa fikrlashdi, boshlashdi. Dunyo qarash qanaqa o'zgaryapti, qaysi universitetni tanlashmoqchi bular, shular haqida qisqa-qisqa suhbatlashamiz azizlar. Demak, birinchi ko'rsatuvimizning sonida Boqiyev İsmail, abituriyentimiz. Xush kelibsan İsmail. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Demak, İsmail, abituriyent 2.0 loyihasiga kelgunga qadar qanaqa fikrlash edi senda? Qaysi universitetga kirmoqchi eding va kelajakda qaysi sohani tanlamoqchi eding? Men abituriyent 2.0 loyihasiga kelishimdan oldin fikrlashim unchalik yaxshi bo'lmagan, bu darajada bo'lmagan, hozir sezilarli darajada men o'sishni ko'rganman. Men undan oldin Westminster tanlaganman, lekin menda harakat bo'lmagan va dangasalik bo'lgan. Hamda kelajak haqida unchalik ko'p o'ylamaganman. Nimaga aynan Westminster haqida o'ylagansan? Westminster, chunki Westminsterda juda o'qish yaxshiligini bilaman va u yerda chet el anaqalari bo'lgani uchun sharoiti va ingliz muhiti bo'lgani uchun balki fikrlash doiram o'zgarar degan maqsadda ham o'ylaganman. Yaxshi, kimdir tavsiya berganmi Westminster yoki bironta qarindoshingdan, tanishlaringdan kimdir o'qiydimi? Yo, menga tavsiyaga bergan birinchi kuratorim To'g'anov Mahrupa bo'lgan. Ular o'sha universitetda menga tavsiya berganlar. Zo'r. Qarang azizlar, shu paytgacha qaysi aksariyat o'qituvchilar o'zi kuchin yetgan universitetga topshir deyishardi-da. Mana aynan birinchilardan bo'lib sinf rahbarini Westminster universitetiga tavsiya qilgan eshitib turibman. Bu juda ham zo'r. Bu sinf rahbarining rahmat aytishing kerak. Lekin universitet tanlashdan oldin qaysi sohani tanlading? Universitet tanlashdan oldin men biznes sohasini, ish beruvchi sohasini tanladim va o'zimni holding kompaniyamni qilmoqchiman. Birinchi o'quv markazidan boshlab, keyinchalik yana boshqa kompaniyalar orqali. Juda ham ko'p internet tarmoqlarida yoki boshqa insonlarning suhbatida bo'lganimizda biznes qilish uchun universitetga kirish shart emas degan tushunchani berishadi. Bunga nima deb o'ylaysiz? Balkim ertaga biznes qilish uchun haqiqatan ham umuman universitetda o'qish shart emasdir? Yo'q, biznes qilish uchun universitetda o'qish shart, faqat ma'lum universitetlarda. U yerdagi, ya'ni kurs universitetga asosan kursdoshlar va muhit uchun kiriladi. O'sha yerda agar siz o'zingiz tanlagan, ya'ni yaxshi tanlangan universitet bo'ladigan bo'lsa, o'zingiz muhit sizni yana fikrlashingizni oshiradi, dunyo qarashingizni kengaytiradi va biznesingizga yanada rivoj qo'shadi. Aha, yaxshi. Demak, diplom haqida umuman gap bo'lmadi-ku. Diplom kerak emasmi? Diplom ertaga biznes qilishga universitetda diplomi bo'ladi. Diplom universitetga kerak bo'ladi, faqat devor yozib qo'yish uchun. O'zingiz uchun ishlaydi. Gap yo'q, zo'r. Mana bizda abituriyent 2.0 loyihamizda biznes treninglarimiz bor. Nima deb o'ylaysan, abituriyentlarga biznes trening qanchalik kerak ekan o'zi? O'zi asli kerakmi yoki biz noo'rin qo'yib qo'yganmizmi? Abituriyent boshqalar tili bilan aytganda faqat boshini ko'tarmasdan IELTS o'qish kerakmi-kun? Nima deb o'ylaysan? Yo'q, abituriyent loyihasida biznes trening bo'lgani menga juda ham yoqqan. Qaysi jihatlari bilan? Mana masalan, agar biz abituriyent vaqtimiz, abituriyentlik vaqtimizda studentga o'ylamaymiz, o'yla olmaymiz-da o'sha yoki katta odam bilan gaplashganini ham hozir men o'zim fikrimni yoki nimadir bilan bemalol gaplasha olaman. Demak, biz kattaroq o'rganda bo'lamiz mana shu biznes treningda. Hamda biz hayotda keyin nima qilishimiz, institutda nima qilishimiz, hammasi maqsadlarimiz bo'ladi. Hamma narsalarimiz yozilgan, tayyor va unga erishishga harakat qilamiz. Biznes trening orqali biz aniq ishonib ayta olamanki, agar uni yaxshi qabul qilgan odam bo'lsa, u yuksak martabaga albatta erishadi. Mana butun O'zbekiston hamma yoshlar, hamma ingliz tilini o'rganishga kuchini qaratgan, to'g'rimi? Hamma joyga qarasak, ingliz tilini o'rganish. Va ingliz tilini o'rganishning har xil innovatsion usullari chiqib ketgan. Xo'p, hozirgi kunda ommalashib ketayotgan disk orqali, kitob orqali o'qituvchisiz, kitob orqali ingliz tilini o'rganishni innovatsiya usuli deb targ'ib qilinyapti.
Nima deb o'ylaysiz? Siz ham ingliz o'rganish uchun balkim o'qituvchi bilan emas, o'zingni uyingda, xohlagan joyingda, balkim bu kafelarda, balkim restoranda, balkim tog' yon bag'rida o'sha kitobni olib, diskni olib ingliz tilini o'rgansang bo'lmasmi? Yo'q. Nimaga? Chunki men agar unaqa o'rganganimda bugun qarardim. Bugun o'rganishim kerak. Yo'q derdim. Nima qarayman? Disk xohlagan paytda ishlab, hozir o'rtalar bilan o'ynab kelay, keyin qilaman deyman. U kuni qolib ketadi birinchidan. Natija beradimi shu? Natijasini men natija katta deb o'ylamayman. O'quv markazi yoki men hozir bu yerda atmosfera bilan o'qiganimda juda katta o'sishga his qilganman. Masalan, biz 3 soat dars o'tiramiz. 3 soat darsda biz chiqib yana assistent bilan praktika qilamiz. Ketayotgan ham zerikmasdan kelish uchun ingliz tilida speaking qilamiz, uyga borib speaking qilamiz. Masalan, nimadir qilamiz. Muhit bo'lgani uchun agar uyda o'qiydigan bo'lsak, azginchasini eshitamiz, telefondan nimadir keladi, sirasi unga o'tib ketamiz. Yoki bizda chunki tepamizda boshlovchi, yetaklaydigan odam yo'q, o'zimizga o'zimiz ustoz bo'lgani biz unchalik o'qishga berilmasak. Undan unchalik foyda bor deb o'ylamayman. Shuning uchun men o'quv markazini tanlaganman. Yana bir narsani ta'kidlab o'tib ketish kerak. Bu lotereya, ya'ni qumor. To'xta. Nima lotereya? Ya'ni o'qishdan o'sha disk orqali ana qilganda, men ko'p reklamasini ko'raman. U yerda aytiladi, mashina yutib olishingiz mumkin, sotib olsangiz mashina, yoki sotib olsangiz nimadir yutib olasiz. Hozir men tushunishim bo'yicha kitobni sotib olinsa, lotereyaga jeton olinadi. Ya'ni jeton kabi olinadi kitob. Oldingi haligi lotereya qog'ozini o'rniga hozir kitob. Kitob sotib olinadi. Kitobni olinadi, uni ustida lotereya kodi bor. Kodi bo'ladi va nimadir yutib olish. Lotatron o'ynansa, chiqsa yutuq, bu qip-qizil demak lotereya. Odamlar haligi lotereya qog'ozini o'rniga kitobdan foydalanishyapti. Ha. Ilm yo'lida insonlarni lotereya sifatida foydalanishi, ingliz tilini til o'rgatish uchun lotereya sifatida foydalanishiga qaysidir ma'noda yo'l qo'ymasligimiz kerak. Xo'p, yana bitta savol. O'zingning tengdoshlaringga nima deya olasan? Mana Boy ota kambag'al ota kitobini birgalikda tahlil qildik, to'g'rimi? Ha. Mana shu kitobdan o'zing uchun eng kuchli insighting. Eng kuchli insightim bu boy ota bilan kambag'al otani qanaqa fikrlashida bo'ldi. Men hamma tengdoshlarimga buni tavsiya qilgan bo'lardim. Kambag'al ota shunaqa dediki, o'g'liga, "Sen mashina qil, o'zing kuching yetganini qil, chegaralan, sen diplomingni ol institutdan, unga ishga kir" dedi. Boy ota aytadiki, "Sen hammasiga yaxshiligi ro'y qilsan, intil yanada o'zingni yuksaltir" dedi. "O'zingga kattaroq maqsad qo'y, chegaralanma" dedi. Demak, azizlar, abituriyent bilan bir piyola choy ustidagi suhbatimiz birinchi son o'z nihoyasiga yetdi azizlar. Keyingi sonlarimizda keyingi abituriyentlarimiz bilan suhbatlashamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Biz siz uchun yaxshi-yaxshi insightlarni ulashamiz. Sog' bo'linglar.